Yo'likin duoya yorim. Qaychamanni ambari, qaysi makon sarvari, Feruza yoqutmisan, qaysi konni gavhari? Ketdim mana. To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Ota uyda yolg'on yig'lab kun quvonib, Furqatjonni oilasini qutlug' qadamlari ila qadam ranjida qilayotirgan Ruxshonaxonni poy qadamlari ostonasini qutlug' bo'lib yarashib kelayotirganligi rost bo'lsin. Ahli jamoaga assalomu alaykum deymiz. Yaxshi kunlar, to'ylar, murodbaxsh onlar silolaga qutlug' muboraklar bo'lsin. Mas'uliyatli ishni yelkaga ortib, baxtli xonadon farzandlari Ruxshonaxonni shu oila tomon yetaklab kelayotirgan saodatli yanga qalbingizdagi eng go'zal niyatlar ila qadam rinjida qiliнаyotirgani oltin bo'sag'ali oltin uylari tabarruk ostonangizni qaynotayu qaynonangizni qavm qarindosh opa singli aka ukalaringizni hurmatlarini bajo aylab salomlarda egilib qo'sha juftdan bo'laverasiz. Yaratgan Alloh ham oq niyatlarini yog'dirib, oq niyatli yoshlarimizni baxtini, kamolini, iqbolini tilab turibdi. Inshaalloh yaratgan Alloh yoshlarimizni umrlarini chiroyli, nikohlarini xayrli, qo'rg'onlarini esa mustahkam aylasin. Ana endi salomlarda egilib bosh yuboramiz. Nihol qadding Ruxshonaxon salomingdan egilgay, ostonaga hurmat, kelin salomlaringda bilingay, kelin qavm qarindosh hurmatingizni bajo aylab, kelin yanga salomlarda egilgay. Quyosh bilan vassalashib qiz jamoli, o'sgan uydan o'shni butun kamoli, tabarruklar kelin qizni salomi, kelin dinglang ko'ring shu xonadon uzra kelin yanga egiliblar, kelin salomlarda bo'ladi. Avval boshdan yo'qdan seni yaratgan, oy jamolingga hammalarini qaratgan, til zabon berib bulbul qilib sayratgan haq yaratgan egamizda salom murodi bo'lg'aysiz. Bobolaring bog'i bo'ston qildilar, xo'p xo'rsinib arzi armon qildilar, taqdir ekan ming afsuslar bo'lsin, ko'rolmasdan ketdilar. Rahmatli o'tgan avlod ajdodlaringizni, Odam ota Havo onamizni, payg'ambarlarimizni, Oshiq Oydin pirimiz, Anvar onamizni yod aylab, oxiratini obod qilib, pok ruhlariga da gelin yanga salomlarda bo'lg'aysiz. Agar bo'lsa baxting tilab turmasmidi, ham aylanib, ham o'rgilib peshonangdan o'pmasmidi? Dastavval ezgu niyatlar ila murodginay yurmasmidi? Rahmatli o'tgan marhum qaynbovamiz Yaxshimurod otamizni eslaymiz bugun. Saodatjon ona qayinmomomizni eslaymiz bugun. Ularni ham pok ruhlariga salomlarda egilib kelin yanga qo'sha juftdan bo'lg'aysiz. Shamurod otamizni eslaymiz. Tashqinjon otamizni eslaymiz. Sonajon ammamizni eslaymiz. Yo'ldosh otamizni eslaymiz bugun. Ularni ham eslab pok ruhlariga salomlarda bo'lg'aysiz. Yomg'ir yog'ib keyin qoriga aylandi, el xo'rsinib yig'lab qiynaldi. Uchma qushday uchdi, ketdi, yodlandi. Rahmatli o'tgan marhum otaxonota qayinboyimizni eslab, Dilshodjon boyimizni eslab, ularni ham pok ruhlariga kelin yanga salomlarda bo'lg'aysiz. Yana bir bora eslaymiz, eslashga arziydigan inson edi u rahmatli. Yaxshimurod ota qayinboyimiz, Saodatjon ona qayinmomomizni eslab, Yo'ldosh doyi, Zinfira biya, Anvarjon og'a, Bahodir og'a, Qudratjon og'alarni eslab, Mustafa og'amizni eslab, Qadamboy og'amizni eslab kelin yanga salomlarda bo'lg'aysiz. Rahmatli Shirnazar og'amizni eslab, Ota Nazar og'amizni eslab, Otabek, Xolbek, Rasulbek, Rashidbek og'alarimizni ham eslab pok ruhlariga kelin yanga salomlarda bo'lg'aysiz. Zeroki o'tganlarni eslash ham qarzi ham farzimizdir. Baxtiyor daqiqalarda o'tganlarning ruhi shod, oxirati obod, iymonlari basalomat bo'lsin. Yaratgan Robbim joylarini jannatlardan siylasin. O'zlari hayot, izlari obod, yaxshilarga esa to'ylar muborak bo'lsin. Sovchi bo'lib keling singlim, ota onang sevindi. To'y xabari to'rt zamonga bilindi. Ko'zlarida marjon yoshi qatra qatra aylanib ko'ringani. Hurmatli, izzatli to'y boshi, oila sohibi, shu bugundan qaynotangiz Umaradinamizning qaynotangizi salomlarini qaydirib qo'shasindan qilg'aysiz. Umaradinaga ko'zlaringiz aydin bo'lsin, sevinchini aytgaling, xizmatlari bersin, baxtini, kamolini, iqbolini ko'rmoqlikni Alloh nasib aylasin. Yana bir marta qaynotangiz Umaradinamizni qaynotangizni salomlarini qo'sha jufdan bo'lg'aysiz. Tongdan tilab o'g'ilchasi arzini ko'ray degan sunnatini, farzini inshaalloh birgalikda ishlab ado etasiz. Endi kuyov ukamiz Burqatjoni bergan oq sutini qarzini izzat talab hurmatli qirolicha qaynonangiz Filura akamizni qaynonangizni salomlarini qaydirib qo'shasindan qilg'aysiz. Umaradina hammani to'yida emas, qar yog'ishi. Ko'nglingiz aqlingizdan qism kiravering. Salom ham zo'r bo'ladi, to'y ham zo'r bo'ladi. Yana bir marta qaynotangiz Umaradinamiz buyuk quvonib turibdilar. Bu quvonch qarlari anglaverasiz, qo'shasindan qaynotangizni Filura akam Oltin bozordan keldimi ekan? Filura akam Oltin bozordan kelgan bo'lsa, salomni zo'rini aytdim. Filura akamizni qirolicha qaynonangizni salomlaringizni qaydirib qo'shasindan jum qilg'aysiz. Galing yangi anglatmani ko'p qilg'aysiz. Haqiqiy 790 proba bosilgan oltin aytgandilar. Sizlar nimani aytkaverasiz? Yana bir marta Filura akamizni qaynonangizni salomlarida bo'lg'aysiz. Yetmasini yetirgan, bitmas ishlarni bitirib, o'ynab kulib quvonib turgan xonimjon ayam borlar, qayinmomangiz. Xonimjon ayamiz ham salomlaringizni alohida qilg'aysiz. Nuraddin ota ana yo'lbiylaringiz ham salomlarida bo'lg'aysiz. Oilasida hurmat, ehtiromlarida bo'lg'aysiz. Mashina o'tirsa rollar yarashgan, har kimlar bilan echkin so'rashgan Nuraddin, Nizomiddin otalaringizni, ana Gulbahor biylaringizni, Bahriddin og'angiz, Gulnoraxon beyingizni, Aysulton amma, ana biylaringizni, Gulchehra ona, Bog'da Gul amma joningizni salomlarida bo'lg'aysiz. Amma xola tarafdan ham hurmat, ehtiromlarida bo'lg'aysiz. Dengiz to'lqinida chayqaladi gemala, ammalada ko'p bo'ladi tamala. Ammalaring kelgandan gelin poshsha qazariga palov ham mamla, Nasibaxon amma, Alisher pochcha, Amonjon amma, Habibulloh pochalaringizni salomlaringizni egilib qilg'aysiz. To'y xabarini hafta burun bilgandir, shosha-pisha xizmat qilib turgandir. Har bir ishlari bugun o'zlari ham bosh qosh qo'shib turgan. Hurmatli, izzatli Abduhakim kuyovimiz salomlarida bo'lg'aysiz. Hurmat, ehtiromlarida bo'lg'aysiz. Osmonda bir oyimiz to'yxonada bo'lavergan joyimizda yurgan Matlubaxon qayinsingillari bor. Matlubaxon qayinsingilingizni Abduhakim kuyovimizni yana bir marta salomlarida bo'lg'aysiz. Farzand ko'rgan, kamolini ko'rgan, to'y unidan manglayiga surgan, o'zlari ham katta to'ylar bergan Samarqandlik qudamiz Abdulatif aka, Nodiraxon opamizni, xudo buva, xudo momolarimizni salomlaringizni alohida qilg'aysiz. Jahongir ukangiz, Mashhuraxon singlingiz, Shukurjon beyingiz, Davron bek og'angiz, Dilfuzaxon beyingiz, Maqsudaxon akangiz, Maqsudjon og'alaringiz, Xonimjon ana Zulfiyaxon beyingiz, Doniyorjon og'a, Nargizaxon beyingiz, Dastonbek og'a, Ra'no beyingiz, Oygul xola, Nizomiddin kuyov, Hayitgul xolamiz, Madamin kuyovlaringiz ham hurmatini bajo aylab, yana yanga salomlaringizni anglab qilg'aysiz. Baytposhshaxon hoji onamiz duo qilib turibdilar. Baytposhshaxon hoji onamizni Sanobar xola, Hamroy kuyov, Feruza xola, Suhrobjon kuyovlarimizni, Ro'ziboy doyi, Zevarjon biyi, Ollavergan doyi, Oyjon Gul biyi, Qo'chqorboy doyi, Ro'zaxon biylaringizni, Zulfiyaxon xola, Bonu, Dinora, Elnur, Sirojiddin, Sohibaxon, Og'abek, Sabina, Suhrobbek qarindoshlarimizni salomlaringizni egilib qilg'aysiz. Boradi, keladi ravon yo'llaridan, aysa ko'p ishkilari, mohir qo'llaridan boshi chiqmas shu insonlarini sira yaxshi kuni to'ylardan Oybek og'a, Shoira biyi, Azamat og'a, Nargiza biyi, Nilufar, Farida, Feruza, Qadamboy, Zinat, Gulnur, Ruhsor, Farangiz, Kamronbek, Jamolbek kuyovlarimizni ham. Hurmatlarini bajo aylab, keling deganga salomlarida bo'lg'aysiz, dargohingizda hurmat, ehtiromlarda bo'lg'aysiz. Dilshodbek og'a, Dilfuza xola, Maqsadbek og'a, Bonubiy, Sohiba aka, Doniyorjon og'a, Iqbol aka, Sarvarbek og'a, Shabnam, Saodatjon, Dilmuraxon, Madinaxon, Ismoiljon, Asalxon, Marjonaxon, Boburjon ukalarimizni, Behzodbek og'a, Zuhra biyi, Jamshidbek og'a, Munira biyi, Xushnudbek og'a, Dilshodaxon biyi, Gulnoza singlingiz, Azimjon kuyovlarimizni hurmatlarini qilgan holda keling deganga salomlaringizni anglab qilg'aysiz. Yana bir marta bugun juda quvonib turibdilar qaynotangiz Umaraddin amiza, qaynonangiz Filura akamiza, qaynotayu qaynonangizni salomlaringizni alohida qilg'aysiz. Behzodbek og'a, Zuhrobiya, Jamshidbek og'a, Muniraxon biylaringizni, Xushnudbek og'a, Dilshodaxon biyi, Gulnoza singlingiz, Azimjon kuyovlaringizni, Sadulla ota, Ra'no anangiz, Doniyorjon og'angiz, Gulasal beyingiz, Diyorbek og'a, Mahinur beyingiz, Abbosbek ukalaringizni, Barno aka, Doniyorjon og'a, Laylo aka, Dastonbek og'a, Azizbeklari, Zulxumor aka, Go'zal singlingiz, Muhammadjon og'angiz, Bibi Hajar, Olimjon qarindoshlarimizni, Oybi aka, Shomrojon og'a, Sardorbek og'a, Xurshida biya, Arslon og'a, Fazilat biya, Temurbek og'a, Dilnozaxon biylaringizni salomlarni keling menga anglab bo'lg'aysiz. Ben tarafini otlarni aytib ketaveraman. Og'a biylarni o'zingiz qo'shib qo'yaverasizlar. Shonazar Ro'zika, Alisher Malohat, Sayyora Farhod, Dilrabo Sadulla, Marhabo Safarboy, Sherali Nodira, Sherzodbek To'xtajon, Ambarjon biylarimizni, Ilhomboy og'a, Saodatjon biyi, Muzaffar Barno, Jasurbek Zulxumor, Hamdamboy Zulxumor, Alisher Maqsuda, Ixtiyor Sevara, Nargiza Shonazar, Ro'za Zokir, Shokir, Murod Dilmurod og'alaringiz, Rustonbek, Muhabbatxon qarindoshlarimizni, Doshovuzli qarindoshlar keldigazik, sog' bo'lsinlar, omon bo'lsinlar, boshlari to'ydan chiqmay, Doshovuzlik qarindoshlarimiz baxtimizda sog' bo'lsinlar. Bibijon aka, Murodjon og'a, Odilbek, Mansur, Jasurbek, Toyirjon, Islombek, Hoji Akbar, Umidjon, Kamoladdin og'alarimiz, Madina, Remajon, Shahlo, Ulug'bek, Adolat qarindoshlarimiz ham salomlarda bo'lg'aysiz. Shu dargohda hurmat, ehtiromlarda bo'lg'aysiz. Turkmanli qarindoshlar, muborak bo'lsin to'ylari. Baxtiyorjon otangiz, Dilmurodjon og'alaringizni, Jumoy og'a, Sayyora biyi, O'ktamjon og'a, Gulsara biyi, Rem og'a, Gulshirin beyingizni, Hasanboy og'angizni, Husinboy og'angiz, Zulxumor beyingiz, Otabek og'angiz, Ma'rifatxon biylaringizni salomlarida bo'lg'aysiz. Va nihoyat qo'shnijonlar, yon qo'shni, jon qo'shni, har ishda madadkor qo'shni, har yaxsayam hamsoya qo'shni, Abdulla aka, Gulchirayna qo'shni, G'ayrat og'a, Nilufar biyi, Safaroy aka, Yaqinjon opa, Bahodir Guliston, Ilhomboy Zuhra, Rustam Yulduz, Quvondiq Dilfuza, Alisher Klara, Arkavoy Matluba, ya'ni Jumabay aka, Safargul opalarimizni alohida Mehribon aka, Allabargan og'a, Odilbek og'a, Gulchehra aka, Davronbek og'a, Ro'za biyi, Rem og'a, Quvonay opa, Nazar og'a, Shukurjon biyi, Anorgul opa, Juma Nazar akalaringizni, O'zbekistonlik Ambarjon opa, Zevarjon qarindoshlarimiz ekan, ularning hurmatini bajo aylab salomlarida bo'lg'aysiz. Shamanlarni pana qilib estirgan, to'yxonada a'lo tartib tuzdirayotgan nomqomomiz, muhammomiz, xodimalarimiz Ro'zigul, Jumagul, Gulshod akalarimizni salomlarimizni alohida bo'lg'aysiz. Qarang, endi Umaraddin amiz sinfdosh do'stlari kuylayotganmi chiqqanlaridan bir vagon salom. Keyin ukamiz Furqatjonni sinfdoshlari ulug'larini alohida. Balandlar yangaydi qo'lida tori, kelganda kuyovni suyukli yori. Ovoz operatorimiz, video operatorimiz, televizionchi salom jo'ychilari Elyorbek Ibragimov boshliq san'atkorlaridan hurmatlarini qilgan holda salomlarida bo'lg'aysiz, oilangizda hurmat, ehtiromlarida bo'lg'aysiz. Xodimala bo'ldimi? Hech kim yoqdan chiqmadimi? Rafiqani kuydirgan, so'ng pullarni undirgan non yaparchi akalarime, mashhur oshpaz Elli Mahdovi o'chog'idan o'chmasin hech, qor yog'ib turganda kulgi chaqib yaqqan olovi, bugun talash bo'lmoqda to'yimizni sho'rva palovi, oshpaz akalarimiza da keling salomlarga bo'lg'aysiz. Endi aytib. Bag'dagul opam bir vagon salom. Bag'dagul opamni aqtiqlari, cho'g'liqlari, kelinlari, qo'llari alohida. Keyin ukamiz Furqatjonni o'zlari ham xafa bo'lmasinlar. Kelin singlim Furqatjon ukamizni o'zlarini salomlarida bo'lg'aysiz. Furqatjon bilan mahli saodatli bo'lib, shu qo'rg'onlarda hurmat, Ehtiromlarda bo'lg'aysiz. Ana endi ota-opalarimizdan chiroyli bir duo fotihalarni qabul qilaylik. Tabii shu qizimiz kuyovlar qo'sha qarsinlar, o'zlaridan ko'paysinlar, Xudoyim. Nayki umidlari bo'lsa, xizmatlari evlatimizga, ota onalaridan buyurg'ay, Xudoyim. Amin. Robbana atina dunya hasanatan fil oxirati hasanatan va qina azabannar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salomat bo'ling. Ay desa aydin gelin, saodatli gelin. Umar dinamizgina filurabkamizgina keldi. To'ylar muborak bo'lsin.